A, shu ham. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi dam oldingizmi? Kel, qani. Keling. Rahmat. O'zing yaxshi dam oldingmi? Rahmat. Vaqtliroq qaytish kerak edi uyga. Shunda ovqatlanishga vaqtida chiqadi odam. Kecha ishdan kech keluvdim, o'shanga ozgina dam olgandim. Ha, bo'pti, ol choyingni. Aytmaysizmi tezroq? Xo'p. Aytaman. Xullas, bu hovlini sotamiz. Hammamiz hovliga tiqilib qoldik. Yangi qurilayotgan uylardan olamiz. Ikki xonali uylardanmi? Alohida alohida Zo'r bo'ladi. yashasak, menimcha, To'g'ri aytyaptilar. bizni hech kim urushmaydi. To'g'rimi? Albatta, to'g'ri aytasiz. Yaxshi fikr aytyapsiz. Ha. To'g'ri. Yaxshilikka yaxshi-ku, lekin bu ota onamizdan qolgan hovli bo'lsa, chirog'ini yoqib o'tirsa yaxshi bo'larmidi deyman-de. Undan keyin men qayerga borib yashayman? Men seni nima, ko'chaga tashlab qo'yamanmi? Men uyimda yashaysan. Mana, To'g'ri. akalaring bor. To'ppa to'g'ri. Ko'chada Ha, qolmaydiyu. biznikiga kelgin. Menga qarang, Shohrux, kattalar gapirganda xo'p desangizchi. Ko'chada qolib ketayotgan joying yo'q-ku. Hovli katta-yu, bitta hovliga sig'mayapsizlarmi? Aqllilik qilmagin. Kichkina bo'lib. Gap tamom. Bugun e'lonni osasizlar. Bo'ldi. Uyni sotamiz. Siz otamiz o'rnida otasiz, aka. Albatta. Bilganinglarni qilinglar. Ye. Shohrux. Ey. Qayoqqa, Shohrux? E'tibor bermang. E'tibor bermang. O'ziga kelib qoladi. 70 yulduz yog'ilib, yarim oycha to'lolmas. Yetti yanga yig'ilib, bitta ona bo'lolmas. Ona tirik eshikka g'urbat yaqin yo'lolmas. Mening esa bag'rim qon, vayronaman, onajon, vayronaman, onajon. Garchi biz yosh g'o'r edik, siz bor biz ham zo'r edik. Bir mayizni besh o'g'il teng bo'lishib yer edik. Goh talasak haq so'zni, onam aytsin der edik. Shmu endi u zamon, hayronaman, onajon, hayronaman, onajon. O'zing uchun o'l yetim, urda ham men, qirda ham. Ko'ylagimda tugmam yo'q, tugmam bo'lsa kir yoqam. To'rt yangamga qo'shilib turtkilaydi to'rt akam. O'z uyimda jonajon begonaman, onajon, begonaman, onajon. Yo'qligingiz qadamda turar shunday bilinib. Non yopmaysiz tonglari menga kulcha ilinib. Sarg'ayaman sarg'aygan rasmingizga termilib. Ziyo istab zor qaqshab parvonaman, onajon, parvonaman, onajon. Aka, kechirasiz, chekishdan bormi? Yo'q, uzr, chakmayman, uka. Кошелёк ini qara. Ey, senga ham kerakmi? Bo'ldi, bo'ldi, ketdi, ketdi. Yaxshimisiz? Yaxshi. Uy to'rida tol beshik, akam yotgan, men yotgan, sherdek sherdek kelbatli besh o'g'ilga asqotgan. Qaytib kirib bo'lsaydi, bo'lardim jon deb qaytgan. Men bu joyni hammadan qizg'onaman, onajon, qizg'onaman, onajon. 70 yulduz yog'ilib, yarim oycha to'lolmas. Yetti yanga yig'ilib, bitta ona bo'lolmas. Ona tirik ishqqa g'urbat yaqin yo'lolmas. Mening esa bag'rim qon, vayronaman, onajon, vayronaman, onajon, vayronaman, onajon. O'g'lim, bu xatni o'qiyapsanmi? Demak, men seni hozir yoningda emasman. Sen albatta o'z maqsadlaringga erishasan. Men senga ishonaman. Akalaringdan xafa bo'lma. Nima bo'lgan taqdirda ham ular seni jigarlaring. Uka, bizni kechir. Yangi uy olamiz deb mashinniklarga aldanib qoldik. Endi pul ham yo'q, uy ham yo'q. Seni dilingni og'ritib, o'zimiz ko'chada qoldik. Kechir bizni. Biz seni yaxshi ko'ramiz. Kelinglar. Jigarlarim.